Xo'p, mana buni oldingi videoyimizda biz bot yaratdik, bot fazasi yordamida. Endi bu botni kanalimizda o'zaro obunachilar bilan, ya'ni klientlar bilan muloqot qilish uchun chat almashtiramiz. Ya'ni buning uchun bizga nima kerak bo'ladi? Buning uchun biz boshqa botdan foydalanamiz, ya'ni Postga kiramiz. Xo'p, endi Livegram bot. Livegram bot deb yozamiz. Mana Livegram bot. Bu yerda mana 1 2 3 turibdi. 3-uncisiga bosamiz. Hop, start tugmasi bo'ladi. Mana per zapustit deb bosdik. Mana bunaqa holat chiqib keladi menyu. Hop, add bot deyapti. Ya'ni botingni qo'sh deyapti. Bot o'shani bosamiz. Hop, print i prodaljit tugmasini bosamiz. Ya'ni hamma shartlariga roziman. Hop, endi bu yerda bizga nima deyapti bu? Bot agar boting bo'lmasa, bot fazasiga kirib bot yaratyapti. Keyin bizga, hop, shu xullas shu narsani aytadi. Bundan oldin biz bot yaratdik. Endi bizga bot yaratish kerak emas. Lekin bizga botni tokeni kerak, ya'ni kodi kerak. ID kodi kerak. Bu ID kodini olishimiz uchun biz bot fazasiga kiramiz. Mana bu yerda predit bot deb qo'ygan bot fazasi ustiga bosamiz. Bot fazasiga kirganimizda endi hammamizda mana bunaqa holatda chiqib turgan bo'lishi mumkin. Buning uchun mana AB Studio bot ustiga bosdim. Mana birinchisida AP token degan joy bor mana. E'tibor bersangiz, kropkada AP token, AP token deb yozib qo'ygan. O'shani ustiga bosaman. Mana 1303 deb yozuv chiqqan joy bor. O'shani ustiga bir marta nomiga bosaman, nomiga bir marta bosaman. Ustiga bosib turib kopiya qilishim shart emas. Bitta bossam kopiya qilib oladi mana. Mana bu revoke current token degan knopkani bosmaymiz. Buni temaymiz. Faqat mana shuni ustiga bosamiz. Bo'ldi, mana kopiya qilib oldim. Endi nazatni bosib orqaga qaytaman. Livegram botga kiraman. Livegram botga kirib endi mana shu yerga voyaga ko'chirib olgan kodimni paste qildim, restart qildim. Endi send knopkasini bosib add private bosdim mana. Ya'ni botimni yubordim kodini. Ana mana tepada yozuv chiqdi. Bot AB Studio bot uspeshne podkluchen k Livegram. Ana bizani botimiz podkluchit bo'ldi, uje aktiv bo'ldi. Endi biz botimizni nima qilamiz? Botni nastroykasini to'g'rilaymiz. Buning uchun mana nastroyit bot deb yozib qo'yibdi. Ustiga bosamiz. Xo'p, mana chiqib keldi. Tekstlar qilish, tekst o'zgartirish, chat, statistikani ko'rib borishimiz mumkin. Rasilka ko'r funksiyalari bor. Bizga hozir eng asosiysi tekst. Tekst ikonasini bosamiz. Xo'p, bu yerda birinchi bo'lib yangi bot bo'lgani uchun ruskiyni o'zi turadi. Biz bu yerga dabavit qilib o'zbekchani qo'yib qo'yamiz. Ya'ni o'zbekcha osonroq bo'lishi uchun o'zbekchani bosamiz. O'zbekchani tanladim. Endi bu yerga tekstlarni to'g'rilashimiz uchun mana izmenit teksti bor. Xo'p. Biz undan oldin botga description yozdik. Ya'ni botga xush kelibsiz, savollar berish uchun marhamat start tugmasini bosing degan knopka bor. O'sha kirgan mijoz start tugmasini bosgandan keyin unga birinchi bo'lib boradigan xabarni hozir yozamiz. Buning uchun mana mana tepada assalomu alaykum, sizga qanday yordam bera olishim mumkin? Savolingiz bo'lsa marhamat, sizga tez orada javob beramiz degan tayyor shablon berib qo'yilgan. Xolisi buni o'zimiz o'zlashtir, o'zimizga mos qilib yozib olishimiz mumkin. Xo'p, mana yozishim mumkin. Assalomu alaykum. Ikonkalar bilan qo'yaman. Chunki klient oddiy SMSdan ko'ra ikonkali bo'lsa chiroyliroq chiqadi. Xo'p. Yozishim mumkin. Assalomu alaykum. Taklif va savollaringizni yozib qoldiring. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz deb yozdim mana. Taklif va savollaringizni yozib qoldiring. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Masalan, galchaga olib qo'yishim mumkin. Buni shriftlarini biz jinni kursiv ham qilib borishimiz mumkin. Masalan, jinni qilib qo'yamiz. Jinni kursiv qilganda endi hammasini jinni qilib qo'ysa, klientlarning ko'ziga tez tashlanadi. Mana tekshirib ko'ramiz yana bir marta. Assalomu alaykum. Taklif va savollaringizni yozib qoldiring. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Xo'p. Mana shu bo'ladi mana. Xo'p, endi kimni o'zini qanaqa biznes bo'lsa, shunga qarab uzun qilib yozish mumkin. Bu limit belgilanmagan, xohlagancha yozish mumkin. Send knopkasini bosdik. Mana tepada chiqdi bizaniki. Endi keyingi tekstga o'tamiz. Ya'ni
savol yozdi odam, savol yozib bizaga jo'natdi, undan keyingi boradigan SMS yozamiz. Ya'ni yozishimiz mumkin sizning murojaatingiz qabul qilindi deymizda, unda o'qib qo'yamiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Sizning murojaatingiz qabul qilindi. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz deb mana ikkita abzasli tekst yozib qo'ydik mana. Buni ham jirniy qilib qo'yamiz. Xohlasa jirniy, xohlasa kursiy, uni ahamiyati yo'q, u o'zingizlarni ideyalarga bog'liq. Xo'p, bu ham tayyor. Send knopkasini bosdik mana. Xo'p, mana chat savol javobi tayyor. Endi završit redaktirovatni bosamiz. Demak, bizani chat botimiz tayyor bo'ldi. Mana ruscha, o'zbekcha, ruschasi ham tekstini kirib o'zimiz ruschani biladigan bo'lsa, ruscha yozishimiz mumkin. Atak bu yerda o'zi tayyor shablon berib qo'ygan, shu shablonlar asosida yozishimiz mumkin. Xo'p, bizani chat botimiz tayyor bo'ldi. Endi buni tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'rish uchun poyskga boyagi botimizni qidirib yo topamiz. Mana boyimiz start knopkasini bosmagan edim atida. Mana xuddi shunaqa narsa. Endi start knopkasini bosaman. Start qildim. Mana birinchi vibrit yash yizik deyapti. Ruski va o'zbekcha. O'zbekchani bosdim. Mana boyagi birinchi SMS keldi. Assalomu alaykum. Taklif va savollaringizni yozib qoldiring. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz degan tayyor yozuv chiqdi. Xo'p, endi misol uchun yozishimiz mumkin. Assalomu alaykum. Rahmat. Endi hamma har xil yozadi. Misol uchun yozib yubordim. Mana keldim. Mana sizning murojaatingiz qabul qilindi. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Mana bu tepadan kelgan SMS, men yozgan SMS sizga mana shunaqa holatda ko'rinishda keladi. Bu odamga biz ответda shunday mamlaqa qilib yozmaymiz. Yana o'zimizga qaytib kelish mumkin. U odamni o'ziga reply bosamiz mana. Ya'ni mana o'sha odam o'ziga qaytadan ответ yozish bo'ldi mana. Rahmat. Mana bunaqa ko'rinishda unga boradi. Shunaqa bo'ladi. Mana bu chat uchun bot. Endi bundan tushunarli bo'lsa, bundan keyingi video rokimizda bu botni biz kanalga joylaymiz. Kanalga joylashni o'rgatib qo'yaman. Kanal ochish va bu botni kanalga joylashni o'rganamiz. Xo'p, undan keyingi videolarimizda bo'lsa yana bitta bot yaratamiz. Nimaga? Uni biz kanalga post yaratish uchun yaratamiz. Hozircha sog' bo'linglar.